Thanos barmog'ini chertdi. Koinotdagi tirik mavjudotlarning yarmi bir soniyada yo'q bo'ldi. Keyin esa Tony Stark o'z jonini qurbon qilib, hammasini ortga qaytardi. Lekin hikoya shu yerda tugamadi. Oradan 6 yil o'tdi va Marvel olami butunlay o'zgardi. Loki, WandaVision, Moon Knight, Miss Marvel, agar ularning birortasini ham ko'rmagan bo'lsangiz, xavotir olmang, chunki hozir men sizga Endgame'dan keyingi butun MCU hikoyasini xronologik tartibda tushuntirib beraman. Salom, bu Makroays. Bugun biz Marvel tarixidagi eng murakkab va eng muhim davrni tahlil qilamiz. Multiolam sagasini, ya'ni qasoskorlar finaldan keyin MCU olamida nimalar sodir bo'ldi? Loki qanaqa qilib multi-koinotni o'zgartirdi? Wanda qanday qilib Scarlet Witchga aylandi? Kang kim edi va Doktor Doom qanaqa qilib asosiy planga chiqdi? Bu videoda qasoskorlar finaldan boshlab qasoskorlar Doomsdaygacha bo'lgan barcha asosiy voqealarni xronologik tartibda ko'rib chiqamiz. Va eng muhimi, qasoskorlar final chiqqanda mana shu hamma voqealar bitta nuqtada bog'lanadi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring, like bosing va kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Biz boshladik. Qasoskorlar finaldan keyin MCU ichida 2023-yil boshlandi. Lekin eng qiziq narsa, xronologik birinchi voqea MCUda emas, X-Men filmida. Kelajak o'tmishning kunlarini eslaysizmi? O'sha filmda kelajakda mutantlar to'liq qirib tashlangan edi. Sentinel robotlar hammani tugatgan. Tirik qolganlar Rosamahani o'tmishga yubordi. Tarixni o'zgartirsin deb va u o'zgartirdi. 2023-yilda Rosamah uyg'onib ko'radi. Cyclops tirik, Jean Grey tirik, Storm tirik. Hammasi yaxshi. Doomsdayda aynan o'sha koinotdagi X-Menni ko'ramiz. Ular MCU qasoskorlari bilan birinchi marta to'qnashadi. Xuddi shu vaqtda 2023-yil kuzida MCU asosiy koinotida Wanda parchalanib ketyapti. Vision o'ldi. Qasoskorlar cheksizlik jangida Thanos uning qalb toshini sug'urib oldi va Wanda bu og'riqqa dosh bera olmadi. U Westview degan shaharni butunlay o'z xayoliga bo'ysundirdi. Butun shahar aholisi Wandaning sitkomida yashaydi. Vision tirik, farzandlari bor, hamma narsa joyida. Lekin bu haqiqat emas. Tashqarida hukumat hamma narsani kuzatib turibdi va haqiqiy Visionning qoldiqlaridan yangi versiyasini yig'yapti. Oq Vision. Shahar ichida esa Agatha degan boshqa sehrgar Wandaning kuchini o'g'irlamoqchi edi. Wanda uni yengdi. Oxirida hamma narsani tushunadi va shaharni bo'shatadi. Virtual Visiondan, farzandlaridan voz kechadi. Ammo sahna oxirida ko'ramizki, Wanda Darkhold kitobini o'qiyapti. Bolalarining ovozlarini eshityapti. Bu uni Doctor Strange 2 ga olib boradi va u yerda butunlay boshqa odamga aylanadi. 2024-yil yanvar. Hamma o'yladi, qasoskorlar finali bilan hamma narsa tugadi. Lekin yo'q. O'ylang, 5 yil davomida yo'q bo'lgan milliardlab odam qaytib keldi. Lekin ularning uylari endi boshqalar tomonidan band, ishlari yo'q, hujjatlari eskirgan. Bu real muammo edi. GRC degan xalqaro tashkilot hammani o'z eski joyiga qaytarmoqchi. Bunga qarshi Flag Smashers guruhi chiqdi. Ular buni adolatsizlik deb biladi va e'tiroz bildirish usullari portlatish va o'ldirish. Sam Wilson o'rtada qoldi. Oxirida Sam Wilson rasman Kapitan Amerika bo'ldi. Steve Rogers qalqonini endi u ko'taradi. Aytgancha, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. 2024-yil Loki Endgame'da Tesseractni o'g'irlab boshqa joyga qochib ketgan edi va TVA degan tashkilot uni ushladi. TVA nima? Multiolamni nazorat qiluvchi kosmik byurokratiya. Ularning maqsadi muqaddas zanjirdan chetga chiqqan har qanday voqeani o'chirish va bu tashkilotning ortida Kang turardi. Loki ikkinchi mavsumi davomida hamma narsani tushunadi. Sylvie bilan birgalikda Kangni yengadi. Lekin ikkinchi mavsum oxirida Loki eng og'ir qarorni qabul qiladi. U multiolam daraxtini o'z qo'llari bilan ushlab qoladi. Yolg'iz Mango. Bu juda muhim, chunki agar Loki qo'yib yuborsa, multiolam qulab tushadi. Doomsdaygacha u shu holatda turadi. 2024-yil oxiri. WandaVisionda Wanda bolalarining ovozini eshitgan edi. Doctor Strange 2 da shu ovozni topishga harakat qiladi. Boshqa koinotlarda farzandlari bor deb o'ylaydi va ularni olish uchun bor kuchi bilan harakat qiladi. Yo'lida Illuminatlar bor edi, boshqa koinotdagi eng kuchli qahramonlar guruhi. Mr. Fantastic, Kapitan Carter, Professor X hammasi Wanda qo'lida halok bo'ladi. Bir soniyada. Oxirida Wanda tog' ostida qoldi. Ko'plar uni o'ldi deb o'yladi, lekin komikslarda u tirik va Doomsdayda qaytishi mumkin.
2024-yilda yana 3 ta muhim narsa bo'ldi. Shang-Chi otasidan 10 ta uzukni oldi. Mandarin kuchining asosi endi uning qo'lida. Abadiylar 7000 yil yerda yashagan o'lmas odamlar. Thanos yerni yarmini yo'q qilganda ham, Chitauri hujum qilganda ham ular hech narsa qilmadi, chunki vazifasi boshqa edi. Yer aslida Celestial ulkan kosmik mavjudot uchun tuxum ekan. Ular uni to'xtatdi va Hindiston okeanidan tosh chiqib turibdi. Hamon hech kim bunga e'tibor bermayapti. Hawkeye'da esa Clint Barton va Kate Bishop Kingpinni mag'lub qildi va Yelena Belova Natashaning o'limiga Clint aybdor deb o'ylagan edi. Lekin haqiqatni bilib, ikkalasi tinchlik qildi. 2025-yil Moon Knight MCUning psixologik jihatdan eng og'ir seriali. Mark Spector ikki shaxsiyatli odam va uning ichida Misrning qadimiy Khonshu yashaydi va u ham Thanosga ham Chitauriga ham parvo qilmagan. Aytgancha Telegram kanalimizga obuna bo'ldingizmi? U yerda yashirin detallar, insider ma'lumotlari va ommaga chiqmagan Doomsday haqidagi ma'lumotlarni Telegram kanalimizda bo'lishib boraman. Kanal havolasini izohlarda qoldiraman. Qora Pantera Wakanda abadiy filmida esa T'Challa olamdan o'tdi. Chadwick Boseman xotirasiga. Shuri singlisi og'riq va g'azab bilan yangi Qora Pantera bo'ladi. Suv osti xalqi Talakon Wakanda bilan urushdi. Oxirida tinchlik bo'ldi, lekin Vibranium hamon Wakandada. 2026-yil Galaktika qo'riqchilari 3. Bu safar kulgili emas. Rocketning o'tmishi ochiladi. U laboratoriyada dahshatli tajribalar natijasida yaralgan ekan. Bu sahnalar juda og'ir. Oxirida guruh tarqaladi, yulduzlar lordi yerga qaytadi, Rocket yangi rahbar. Chumoli odam 3da esa Kangning eng kuchli versiyasi bilan to'qnashuv bo'ldi. Va bu versiyani Chumoli odam oilasi yengdi. Ko'plar kuldi va Marvel tushundi. Kang ishonchli tahdid emas. Shuning uchun Kangdan voz kechib, Robert Downey Jr. ga Doomga o'tdi. Loki ikkinchi mavsum multiolam uchun eng muhim voqea. Loki TV'ni o'zgartirmoqchi, lekin vaqt o'zi parchalanib ketyapti va oxirida yagona yechim bor. Loki o'zi multiolam daraxtini ushlab qoladi. Taxt emas, azob. Deadpool va Rosamaxa esa TVA Deadpoolni Fox olamidan olib keldi. Deadpool va Rosamaxa Fox olamini yo'q bo'lishidan saqlab qolishdi va bu X-Men MCUga rasman kirishini boshlanishi. Patrick Stewart, Ian McKellen endi MCUda. 2026-yil davomi. Agatha All Along'da Vandaning o'g'li Billy Trick ekan. Qanday? Hali tushuntirilmagan, lekin Doomsday'da muhim bo'lishi mumkin. Echo'da Kingpin qaytdi. Daredevil Born Again'da Kingpin New York meri bo'ldi. Oddiy mafiyachi, shahar rahbari va hech kim bunga qarshi chiqmadi. Matt Murdock Daredevil oxirida uni sud orqali mag'lub qildi, lekin o'zi qamoqqa tushdi. 2028-yilda Matt Murdock qamoqda o'tiribdi. Doomsday'da qaytadi degan umid bor. 2027-yil Kapitan Amerika Thor'da Sam Wilson yana bir bor dunyoni qutqardi. Bu safar prezidentning o'zi Qizil Xalqqa aylandi va nihoyat Hindiston okeanidagi toshni eslashdi. Uning ichida adamantium topildi. Bu nima? Rosamaxaning skeletidagi yo'q qilib bo'lmaydigan metal va endi bu metal MCUda. Bir daqiqa, men Instagramda ham borman. U yerda har xil boshqa kinolarni ham tahlil qilamiz, kichkina razborlar ham bo'ladi. Instagram havolasini izohlarda qoldiraman. O'tib albatta obuna bo'lib qo'ying. Momaqaldiroqlarda esa Valentin Allegra o'zining super jamoasini yaratdi. Void degan qorong'i kuch New Yorkni qo'rquvga soldi. Momaqaldiroqlar uni yengdi va endi ular yangi qasoskorlar sifatida taqdim etildi. 2028-yil Fantastik to'rtlik boshqa koinotdan keldi. Ularning koinotida Doktor Doom bor va ular MCU asosiy koinotiga tushib qoldi. Nima uchun? Ko'plar shunday deydi. Steve Rogers Endgame'dan keyin Peggy Carter bilan yashash uchun o'sha olamga ketgan edi va ikki koinot bir-biriga tegib qoldi. Incursion nima? Doctor Strange 2da birinchi marta eshitgandik. Ikki koinot to'qnashsa, ikkalasi ham yo'q bo'ladi. Bu Doomsday'ning asosiy muammosi. Va endi hamma narsa qasoskorlar Doomsday'ga borib taqaladi. Shu yili 18-dekabr qasoskorlar, Fantastik to'rtlik va X-Men hammasi bitta filmda. Va eng qizig'i hammasi Doktor Doomga qarshi. Mana qasoskorlar finaldan qasoskorlar 5 Doomsdaygacha bo'lgan asosiy voqealarni sanab o'tdim. Ko'p narsani o'tkazib yuboruvmidingiz? Endi bilasiz. Shu yili 31-iyul O'rgimchak odam Thor, 18-dekabrda esa qasoskorlar 5 Doomsday chiqadi. Kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sizlar bilan Makro Ice bo'ldi. Hammaga xayr.